Nurg'un kishilarmish uch podshohlikdagi Liubeninki quruq qo'l holatdan keyingi podshohga aylanishida buning ta'li kelgan, to'xtamay buning fursat kelganligi uchun shunda bo'lib qolgan deydi. Amaliyotda unday emas. Liubeninki ta'li kelish uchun albatta shu ta'lini olaligidek, fursatni tutaligidek uningda qobiliyat bo'lmasa, u fursat kelgan taqdirdami uchib ketadi. Liubeninki hayotiga qaraydigan bo'lsak, bu nəhayət Namrat oilada tug'ilgan. Buningki ajdodlari qoidaga xiloflik qilib ajoyib Namrat odatdagi dehqon oilasiga aylanib qolganda, keyin buning dadasi o'lib ketgan endi bu kichik vaqtda. Shuning bilan buning oilasi texim namratlashib ketgan. Ammo bu o'zininki oilasining namratligini bahona qilib, o'rganishni yo'qotib qo'ymagan. Ya'ni ishlash bilan birga 15 yoshidan boshlab maxsus ustozlarning keyniga kirib, dangliq o'qituvchilarning shu vaqtlardagi ustozlarning keyinida yurib, bu to'xtamay ilm tahsil qilgan, nurg'un narsalarni o'rgangan. Shu vaqtlarda Gongsunzan bilan bu savodlashib qolgan. Uningdan sip bu yurt ko'rishninki, jahon ko'rishninki muhimligini bak his qilgan. Shunga 16 yoshidan boshlab bu uydan chiqib yurt aralab yurgan. Hamma yurtlarni kezib, nima ishlar bo'lyapti, jahonni qanday o'zgarishlar bo'lyapti deganlarga diqqat qilib turgan. Ko'nlarda shahar ko'rgan itdan qo'rq deydigan bir gap bor. Ma'nisi nima desa, yurt ko'rgan, shahar ko'rgan kishi nihoyat yomon bo'ladi, iqtidorli bo'ladi demakchi. Demak, Liubeninki mushu odatlari, mushu tirishchanliklari demak uningki keyingi cho'ng ishlarni qilishiga bevosita ta'sir qilgan. Uningdan sip Liubeyda eng muhim bo'lgan narsa nima degan vaqtda kichik vaqtidan boshlab xan xandonligiga cho'ng to'yib qo'sh orzusi boshdan oxir bor. Azaldan yo'qolmagan. Shunga mushu arzu uni yetaklab mangan boshqa ishlarni qilishiga ta'sir qilgan. Shunga do'stlar, tuyuqsiz kelib qolgan fursatlar asosan yo'q deyarlik. Kelib qolgan taqdirdami bizda shuningga kuchli iqtidor bo'lmasa, demak biz uni tutolmaymiz. Shunga yanala tirishib o'zimizning iqtidorini yuqori ko'tarishimizga to'g'ri keldi. To'xtamay yangiliklarni qabul qilishimizga, to'xtamay yurtlarni ko'rib, yangi ishlardan xabardor bo'lib tursak, demak fursat tuyuqsiz kelib qolsa biz uni bemalol tuta olamiz degan gap. Agar uch podshohlikdagi texmi ko'p mazmunlarni, texmi cho'nqur egilik tiklash, jahondorchilikqa oid mazmunlarni anglamoqchi bo'lib qolsanglar, ostidagi men tayyor so'zlab qo'ygan darsni anglayolsanglar bo'ldi. Ostiga ularni bossanglar dars chiqadi. Meni qo'shib olmagan do'stlar bo'lib qolsanglar, yandagi qo'shib belgisini bosib qo'shilinglar, texmi sarxil mazmunlar davomli yo'llandi. Agar nutq o'rganishni o'ylashayotgan do'stlar bo'lib qolsa, bizning 6 oylik maxsus nutq o'rgatish, nutq yetaklash kursimiz bor. Buningda izdan nutq risolasi materiali berildi. Shu material orqali, dars orqali biz sistemli holatda so'zlash qobiliyatini, nutq qobiliyatini oshirishga yordam beramiz. Agar mush jihatdan ehtiyojinglar bo'lib qolsa, ayrimxonaga uchur qilinglar.